Xo'p do'stlar, mexanikani muxlislariga o'sha 21-lardan so'rang, oxirgi chiqqanlardan so'raganlarga, bularga o'sha 2020 ekan, yurgani qancha dediz? 30 ming yurgan toza. Bunga generalni chiqardingiz a? 2019 yil, rangi oppoq, bitta karnizda kraskasi bor deyish. Kobalt ko'p oldim birinchisiga. Bir 25 ming 30 ming ta odam ko'rish. To'tdim shu yangi baloni bilan. 4 diskasi qo'yilgan, 17 18 avtomatlarga. Nima yurgani? 50 ming. 50 ming kraskasi. Qiziqali bizga toza. 70 ming bo'ldi. Xo'p, akani ham tanib olinglar, pravaqa beradigan aka shu o'zi asosan. Bunisi dars beradi. Bunisi vizaga olib chiqadi. Do'stlar, uni eksistensiya ham ko'ringlarchi, dehqonlar mashinasi ekan. Bugundan boshlab uni qilmanglar ekan akaga. Yili nechchi buni? 19 yil ekan, aziz do'stlar, sizlar bilan sifat o'z administratsiya jon do'stlar, bu odam tanib olinglar yaxshilab, xudo xolasa sizlarga mashinaning kubitlarida arzonlarini ko'rsatgan. Xudo xolasa. Erta manda soat 6:30 da birinchi vakan ikkita kubitini ko'rsatganman. Lak va patiska bosinglar shu Yusufjon sifat o'ziga. Xudo xolasa, akam. Sifat haqiqatan 100% sifat. Xudo xolasa. Like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Pastda qizil uzunchoq tugma bor, shuni bossanglar obuna bo'lasizlar. Qo'llab-quvvatlab mana shu akamizga o'xshab doim gumbillatib shohona like bosib turganlarni xudo xolasa zo'rlardan mashinani topib beramiz. Kobalt arzonlaridan xudo xolasa sizlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, zo'r mashinalar, undan ham arzonlari bor. 7,5 ming jentralarimiz bor, 19. Bo'ldi gapi. Videoni boshladi Anjon mashina bozorida. Bizga juda ham ko'p savollar keladi. Urologiya texnikalariga istamollardan. Mana bu erkaklar shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi, erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana singar tribuslarimiz bor. Tribus komplektlar, bular ayollar ham, erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Xo'p, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana singar Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor va mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa, farzandli bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Judayam ko'plar bilishar ekan buni, tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemalol zakaz berishingiz mumkin, sizlar ham pastda nomerimiz bo'ladi. Do'stlar ko'ringlar. Do'stlar ko'ringlarchi, Anjon mashina bozoridan birinchi mashinamiz Kobalt. Anjon mashina qarab turib, shag'aldarda ustama bidonlardan quyib yuborishibdi. Yili nechchi buni aka? 20. 20 yurgani? 50 ming. 50 ming kraskasi. Qiziqali bizga toza. Toza. Zavodda sepishgan. Xo'p, to'rt yumshoq balon qo'yilgan, zavaskoy 21 lar diskasidan qo'yilgan. O'zi 20 ekan. Ha, zavaskoy 20 dan shunday diskasi. 20 ning yarmida chiqqan. 20 ning yarmida chiqqan, yil oxirida. Xo'p, abshka holati yaxshimi, ular chiroyli turibdi, lig'lim yo'q, ko'prik tashalgan, zinga qimmat chiqoldan qolgan bar. Avtomat korobka, u sistema, srodnoy, sizga abagrev yo'q ekan. Ashmayda fond o'chirib qo'ying, o'zingizga iltimos. Tayyorovga ruxsati bormi bundan keyin? Hala gendek haber veriyoruz. Hala gendek haber veriyoruz. Hala gendek haber veriyoruz. Pülün tüylese bu oldu. Yenge rakla. Yenge rakla. Xoop, orka şükürler yakışı. Şimdi ben size bahsedeceğim, maminede gece durup diyeyim. Görürler ya maminede gel. Ake bir gün generalini veresin mi? Pravayanka veresin. Pravayanka veresin. Tek pasport için? Tek pasport. Chevrolet brand LTZ avtomat, stopları zavetsiz koy. Chiroyli nomeri generalni bo'ladi, zaynit kamerasi bor ekan. Holati yaxshi, benzinni yuribdi ekan. Gaz ko'rmagan aka. Gaz ko'rmagan. Zapaskalari ham yangi ekan, tushunmayapti. Alon kulochdan qirati. Mashina odamlar o'zlari qildirishadimi aka? Bu bagajni ichini material qo'ygan. Bir xillarda yo'q bo'ladi ko'p edi. Bir xil yo'q bo'ladi. Ha, o'zi sug'urib qo'yadimi? Kerak bo'lsa kerak. Nima qilyapsiz bro, mehnatini? Xo'p. Do'stlar, do'stlar, ko'pchilik o'ylasak, mana shu sportivka meniki. 3 oy oldin mana shu odam so'qatyapman deb olgan, hali ham bergan yo'q, bugun olib kelibdi. Bu mazga turib tursin deb taqib beradi. Star stop, zaynet kamera video registratori bor. Bu Anjonni qatini mashinasi aka? Shahar. Shahar mashinasi. 1.5 motori, gidravlika, ABS, zavodskiy akkumulyator, konditsioner. Xullas mashina chiroyli turibdigan, bultlari ham yechilmagan, tanlamagan. 2020 50 ming yurgan toza. Toza. Benzin. Gaziga o't berasiz aka, injektoriga uni ustiga. Flunes pul 11200. Kami bor. Ozgina o't beramiz. 2020 50 ming yurgan toza 11200 kami bor. O'tib beramiz. Kami yo'q, o'tib beramiz. Gaziga o't bermaysizmi? $950. Yo'q.
Kelishamiz dolas. Yo'lda ham 11 da atrofida beramiz. 11 da atrofida ish bitadi. 10:30 bilan 11 da atrofida. Yo, 11 da atrofida, 10:30 yo'q. Ya, endi nima deman? Kelishamiz dolas. Kelishamiz, mayli, mayli. Mayli. Bunisini yana necha? Bu 19. 19 mexanikani muxlislariga? Aha. 19 yurgani qancha? Yurgan 72 ming. 72 ming bo'ldi. 73 ming bo'ldi. Bu akani tanib olinglar, pravaqa beradigan aka ashi o'zi asosiy. Bunisi dars beradi. Bunisi vizaga olib chiqadi. Anaqaga. Tezdagi. Xo'p, to'rt yumshamadan qo'yilgan yangi 15lik. Yurgani qancha dedingiz? 19. 73 ming. Shunga o'rgan ekan eshiklari. 4-5 ish shunga o'rgan. Yaxshi qalar, yaxshi modellar chiroyli turibdi, bak problemga. Lelolom, kovrik, chexol zavodskoy, bar. Mexanik korobka, u sistema sradnoy. Holati yaxshi, kapot. Aka bagajni ochib berasiz? Bo'ldi, arqani ochdingizmi? Gekek kelgan ha? Gekekki. Bir qashqasi yaxshi holati. Chiroyli turibdi. Bunga ham generalni bo'ladimi aka? Bo'ladi, bo'ladi. Hola, yangi hujjat bo'ladi. Stoplari zavodskoy, Chevrolet biri. Yelti mexanik. Nima bo'ldi? Mana ko'rdingizmi, mana bu yerda material yo'qda. Hozirgi avtomatda bor edi uni bagajida. Ha, avtomatlarda o'zi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi gapi aka. Xo'p, 90 dal temir metani suvlarigacha bas siqqina. Yo'lda tahorat qilib ketaveramiz. Bu tomonning orqa shkasi yaxshi holatda aytganda, to'rtta yangi balon qo'yilgan. Va, bu anjani qaytar mashinasi. Bu anjanda nimani mashinasi? Sanoat mashinasi. Sanoat mashinasi. Nima deydi o'zi aytaver. Bunga 6000 naringa 7000 puli borga men chiqib oradi. 6000 7000 puli borga chiqib oradi ikkalasi. Ikkalasiga bir yo'li 13000 bersa birdaniga beraverasizmi? Beraverasizmi? Xo'p, 1.5 mana to'g'ri. Gidravlik avias sistemasi yaxshi. Akkumulyator qo'yilgan, kondisioner, ikkinchi pokoleniya reduktor, holati yaxshi. Xo'p, 2019 73 ming yurgan toza. 20 u ham toza 50 ming yurgan. Buni narxi qancha aka? Buniki hisob bilan. Deb turib chuqurdan chiqarmasdi. 19 ham 10.5 ming. Gaz bor-da. Ha, gaz bo'lsa nima bo'libdi? Gaz eski narxda qo'ygansiz, Xitoy bilan urushimizda oldi. Yo'q. 10.5 ming o'tib beramiz aka. Nadimi aka? Xo'p, 10400 o'tib beramiz. Umut beramiz ama. İki ay oldun aka, ben 9300 ga sattım. 19 40 ming yurgan 20 ming tane bilan. 13 ta, 12 ga. Abi yo, narga bermayman ana demadi. Ya, o'zim Cobalt. Bu ne? Bu Cobalt, Nexus emas. Hal bo'ladi aka, hozir aka. Nexus emas bu. Cobalt 18 ay 8 ming ga sattingiz aka. Yo'q, gapimni. Hal bo'ladi. Hal bo'ladi aka. Dizayna qamasi pul topolmaydi do'stim. Hal bo'ladi. Xo'p, generalni bo'ladimi? Xohlagan hujjat bo'ladi. 6000 puli borga bankga chiqaramiz. Bank chiqaramiz. Fartuna ham kapital. Fartuna ham kapital ham chiqaradi. Kapital ham beraverasiz. Bu ham kapitalga chiqaradi. Bu ham chiqaradi. Kelishamiz hozir. Ustida yashirtirib. Xo'p, xohlagan hujjatini qabul. Notaris sanaymiz. Xo'p, bo'ldi. Telefoningiz 97-lik 991 72 26. Nazoringiz bo'lsin, katta rahmat. Do'stlar, ko'rilayotgan Anjon mashina bozoridan Cobalt'lar qatorida yana bitta Cobalt'imiz. Bu ikkalasini ko'rdik, bu uchinchisi. 2019 66 ming yurgan toza. Chiroyli to'rt diskalari qo'yilgan ekan, to'rt yumshoq yangi baloni bilan. To'rt diskasi qo'yilgan 17-18 avtomatlargidan. 66 ming yurgan toza. Generali chiqadimi bunga? Yo'q, faqat oformleniya chiqadi. Xo'p, avtomatlar yaxshi, modellar chiroyli turibdi. Lelolom yo'q, kovrik tashlangan. Sizda ish qo'zavasku, bar mexanik korobka, u sistemas padnoy. Aerobak. Salon holati joyida. Salon laki dirli. Kapot. Xo'p, generalni bo'lmaydi aka. Generalni bo'lmaydi. Petro rektovkasi ham yo'q. Xudo xolasi bu hozirlar. Zapaslar ham tushmagan. Xo'p, orqa shkasi yaxshi holatda. Savachoqlari ham chiroyli turib, to'rt yumshoq baloni bor. Stop zavodskoy Chevrolet brand LT mexanikasidan. Xo'p, shu spravka kitoblarigacha turibdi degan xudo xolasi. Zapaslari ham yangi ekan, tushmaymiz. Xo'p. Bu tomonning orqa shkasi yaxshi.
kirayen şekil. Rubiş motoru, hidrolik abi, siz ama sıkı akımlardır durdurken yani kondisyoner. Holati yaxshi. Şuna çıralı ya. 19 tozda 66 bin yürüyen generalde bu meyde afermeni ya da olası kelesi prosek. Hake bunu bu yangi yıldan kendi 30 sene bu meyde daha fazla şükür. Olur adı, olur adı. Dün geçen bini prosek olur adı kelesi şükür. Daha olası. Hop, nar kança? 10 bin diye yapmış. Kendi bu var. Kelesi. Kelesi. Devoge barter? Yok. Ben konsek. Bolar adı ben konsek. Kaptaldan kem çıkoramız. Farkı yok. Bir 5 bin filo var ya kaptalda kelesi oramız. Bolar adı. Telefon numarız? 93'lü 256-0400. Pazarız versene kadar rahmet sağ olun. Xo'p, do'stlar, Anjon mashina bozoridan Cobalt so'raganlarga, mana shu o'tgan juma Cobalt ko'p oldim, birinchisiga. Bir 25 ming, 30 ming ta odam ko'rish Cobaltlarni tindiramasdan. Xo'p, buni yili necha? 19. 19 kraskasi? Yurgani 35 ming. Generalni chiqadi. Afarmeni ham bo'laveradi. To'rt yumshoq baloni holati yaxshi. 19 dedingmi? 19, 35 ming mana yurgan ekan. Halol yurgani 35 ming. Benzin ya gazı ham bor ekan-a? Gazı bor ekan. Ashkalari yaxshi, podyomlari chiroyli turib ishlangan, joylari yo'q. Holati yaxshi, lelonimi bor, kubri tashalgan, zich xoz emas-ku, bar. Mexanik xarobka, u sistema sradnoy, airbag. Holati yaxshi. Agar shkapot. Bu ham anjon mashinasi. Shunki olmagan. Xo'p, orqa ashkalari yaxshi. O'z yunsaga. Tamam Ali. Agar jun sarchat qilsin so'ra. Stoplari Zavadsko, Chevrolet brand, LT mexanikasidan. Anjon nomer ekan, generalni bo'lar ekan, chiroyli nomer ekan. Xo'p, LT mexanikasidan. Xo'p, yangi gametani ham aka yaqinda qo'yilibdi. 90 tali metan zapaskasi undan. Metani yaqinda qo'yilibdi, shaffof. Rektofkalari yo'q, petno rektofka umuman. G'ubori yo'q. Bo'ldi. Qulmani qoldimi? Ho, bu tomondan oldan shukasi yaxshi holatda. Mana do'stlar, anjon mashina bozori, mashinalar kelyapti, ettalabdi. Brubesh motori, gidravlikasi. Amin sistema, zavodsko akkumulyatori. Kondisioner. Mashina holati zo'r ekan. Xo'p, aka, 2019 35 ming yurgan tozda, gazlari bor, hammasi sot qilinibdi. Faqat minish kerak ekan. Minish kerak, hol, hol. Puli nech pul? Pulini 10 yarim kami bor, deyapti. Kelishamiz. Kelishamiz. Devoga barter? Bor. Bank xosik? Yo'q. Faqat naqd pulga kelishamiz. Biror oyga variant imkoniyati bor. Kelishamiz. 15 kun, 20 kun kelishaveramiz. Telefon nomeriniz 91 602 0055. Bozoringiz bersan katta rahmat. Do'stlar, ko'ringlar, Anjon mashina bozoridan bu yo 5-chi, 6-chi Cobalt'imiz. 2019-yil, rangi oppoq, bitta karnizda kraskasi bor deydi. İşte. 98 ming yurgan ekan-a? Adashmasam. 98 ming yurgan, gazi bor. Gazi. Xo'p, 15 li baloni propan yurasiz. Zo'r ekan, gazga o'chirib turmasa ekanmiz. Endi hozim u propan 2800 bo'lganiga bu bilan 405 ming rangsa qilyapti, zo'r bo'lyapti hamar. Tortishi zo'r. Ha, shukalar yaxshi, podyomlar chiroyli turibdi. Holati yaxshi. Lelolim, kovrik degan narsalar yo'q, chexol, zavodsko. Mexanik xarobkasidan bar yo'q. Havo sistemalari, noy, sedan bagrev yo'q, holati yaxshi. Shu supravka kitoblari bilan, airbag. Zunsga sarsan. Nima bo'ldi ishlar? Bitmadimi ish? Hozir gaplashamiz, kim o'sha olur? Cobalt qiziqarli joy, pulni olish shart emas, shuni qiziqarli. O'zi punti bilan. Buni do'stlar, mexanikani mana ko'rdinglar, qora ruchka edi, bu og'artirilgan ekan, ruchkalari ham yaxshi. Rasvodlari qilingan ekan. Injektor metani bor ekan. Injektor metani. Ha, propan dedingiz-a, uzring. Mana, tabletga propan. Endi yuk tashiydiganlarga juda zo'rda, bagaj katta. Zo'r. Xo'p, Chevrolet brand, LT mexanikasidan stoplari zavodsga o'tiribdi. Generalni bo'lmaydi-da bunga.
Afarlanıyor. Yorka şükürler yaşı durdu. Savaş oğlar yaşı. Oğlar yaşı. Hop, buru beşi motoru. Hidravlik abiz. Yaşı akımlardır. İnjektör parapamana. Bunu hidi urmaydı salon gibi. Kayınsayır. Oğlar yaşı. Hop, aki. 2019 tozda şekerinizi. Petnosu bar değildi. İkili şifası püsleri yaşatır olalımız. O yüzden mi? Beyazı. Aki şimdi ikili şifası ek. Bu yangilden ki afarmenin arka tuşa dişi yaptı. 1 milyon 300-1 milyon 600'ye boradı dişi. Üngesi bir püsle olurdu. Aki. Pulu kança? 10 binler çöp verin. 10 bin kemi var. İkili şifamız da olası. Baş prapanları bile hem yok oladı uzdu. Olurdu. Telefon numarız? 93'li. 97-89-99. Aka bozoringiz bersin, katta rahmat, sağ olun. Ustlar, bana hozir jendrani 1-avgustda 31 avgust kelyapti. Bu 20 yangi ekan, yurgani qancha dedingiz? 30 ming yurgan toza. Bunga generalni chiqardingiz-a? Hamma dokument chiqadi. Zavodskiy holatda 1-avgustdan muxlislariga 2020 30 ming yurgan. Zavodskiy diska balon turib ketgan kalbalarni qo'yib qo'yishdi. Zavodskiy. Bu 20'ni boshida chiqqan ekanda bez abagrafsiy ekan. Shunaqa ekan. Xo'p, shukalar yaxshi, podyomlar chiroyli turibdi, holati yaxshi. Qiziqqanlarga. Levon kovrig yo'q, chixol zavodskoy, bari zavodskoy. Mexanik korobka u sistemasi 20'lardan, aerobak yangi tablodan. Salon holati joyida, mashina chiroyli ekan. Yangi mashina ekan. Orqa shukasi yaxshi holati. 2020 bana bir kez. Hızlı tavlarca. Stopları Zavasko, Lasetti, Chevrolet Brand. Zavasko seni düşünmüyordu. Yenge yiyen. Balon külücü dağım kırat ki topları gösterip deyken. Lasetti, Chevrolet Brand. Orka, laboyu git. Tanrıf tortal gene yiyen. Bu tomonning orqa shukasi yaxshi. Mashina shilingan joylari ham yo'q. Yana shukada chiroyli ekan. Mashina chiroyli mashina ekan. Xo'p, 1.5 motori gidravlika. Avia sistemasi, Atlant akkumulyator, kondensator. Holati yaxshi. Mana zavoddan mashina nima chiqmayapsan? Mana shu miyasi yo'qligi uchun chiqmayapti jentralar. 2020 30 ming yurgan generalni bo'ladi, toza benzin. Pulu ne suyu bunu? 11.800 kem. 11.800 kem. Kem var. 30.000 kem. Devoge vardır. Bank hosik. Bank de bol orası. Kapital hosik. Kapital bank. Şimdi biz hadi nataşki daha ol. Bitti kol kol verişke. Bir ara kurun nataşta ustası iki ötesi 500 dolar kapatası. Olur abi. Gelişemiz de olası. Gelişem. Yolda haber az. Telefon numarız? 93'lik. 93'lik? 47'de 89-99. Hakeba zorizi versin, Allah'a rahmet. Dostlar, mekanikanın muhlislerine o şey 21'lerden sonra, ahirge çıkanlardan sonra gelenlerine, bülerge şu 2021'de, yanvarda tolenge çıkanlardan. 11 bin yürgen, egesini uzdan da ağlasa, dekhanda uzdan. 2021, 11 bin yürgen. Zimni balonları hiç koyup ötekemiz, yenge 15'lik. Uzdan iki türüptü müydü? Generalni xabar olasiz o'z nomingizdan mashina. Generalni ola. 21 ekan. Xo'p, ashkalar yaxshi, badonlar chiroyli turibdi, ko'p problema. Levom yo'q, kovri tashalgan. Akana to'shakchalari bar, mexanik korobkasi bar qo'yilgan. Akana mali bir qo'yib qo'yib, sportivniysta. Chisti de xon mashinasi ekan. Hiç narsasini olmayapsiz, shunday chop chiqsa bozorga. Titanam bor, titanni olsam. Ha, hozir orqa bagaj ko'rsatdi, ana qani. Hozir orqa salon. Xo'p. Shunday deyapman-da, agar siz sigaretigacha tushib qoldi o'tgan. Ruchkalar. Suvlar ham suv. Cho'milib ketdim. Suv zavodsku. Banjan qaytini boshlasa. Qo'rg'on tepaniki. Xo'p, spoiler o'rnatibdi akamiz.
Xo'p, titani bor ekan, cho'milmoqchi bo'lganlarga 90 ta metam, endi maymina yil qo'yishdi. O'g'lingiz bor shekilli. O'g'lim ham. Xo'p. Uchkalar ham zamasiga o'tiribdi ekan. Zikirni olib qo'yapti. Ya, mayli, mayli aka, dehqonning mashinasini ko'p obunachilarimiz so'rayapti atlar. Egasimizdan shaluzi pardalar yetishtiribdi ekan. Xo'p, bir besh motori, gidravlikalis, yaxshi akkumulyator, zavodskoy, konditsioner, ikkinchi pokoleniya reduktor. Xo'p, 2021 11 ming yurgan toza gazlari bor. Titanigacha bor, 15 litr to'pda yangi balon qo'yishibdi zimli. 10 kun bo'ldi. 10 kun bo'ldi. Puli necha pul buniki? 12 dan tushib beraman. Kami bor. Kami bor. Kelishamiz. Devoga bartir? Yo'q. Bank Bankdan. Fartonadan xabar so'rayman. Bir kunda ishimiz bitadi. Lyuboy bankdan chiqaveradi. Xo'p. Telefon nomeringiz? 99lik. 088 9046. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Aytavering. 99lik. 230 21 10. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Do'stlar, mana X3 ham ko'ringlarchi, dehqonlar mashinasi ekan. Bugundan boshqa kuni qilmaylar ekan akaga. Yili nechchi buni? 19 yurgani. 69 ming toza. Kirillov bilan kapotdi. Ichiga o'tgan o'tmagan? Yo'q, ichiga o'tmagan. Tusda tekshirib olamiz, kelishib qolsak. 19 69 ming yurgan ekan. Kapot qanotda kraskasi bor deyshti. Avshukalari yaxshi. Adamlar chiroyli turibdi, ko'p problema. Xo'p, Lelolim kovrik. Chexol zavodskoy. Bari yo'q, mexanik korobka, u sistema sradnoy. Aerobak. Holati yaxshi. Aga menga generalni chiqadimi? Hamma o'qib beriladi, to'g'rimi? Hamma o'qib berilaveradi. Xo'p, sabachoqlar yaxshi holatda. Xo'p, to'tim shavaloni 14 lik. Stoplari zavodskoy, 90 ta temir medani bor ekan. Sabaskalar ham yangi ekan, tushmar. Generalni olar ekan nomeriga. Qashqasi yaxshi holatda. Pulti ham bor ekan, prosta. 1.5 motori, gidravlika, ABS, atlant akkumulyator, konditsioner. Holati yaxshi, ikkinchi pokoleniya reduktor, atlant akkumulyator aytganimdek. Ichiga o'tmagan ekan mana. Bultlar ham zavodga o'tirib o'zining. Bo'shamagan deyshat, kapot qanot ustida ekan. Bu kraskasi ustida ekan xolos-a. Ichiga o'tmagan, bolti ham bo'shamabdi. Xo'p, 19 66 ming yurgan gazlari bor, generalni bo'ladi. Puli necha pul? 2,5 mingga beramiz aka. Xudo xolos, kelishamiz. Devoga bartir? Yo'q. Bank xolosak? Naqd pul kerak. Faqat naqd pul. Bank pulini farqini bersa bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 88lik. 88lik? 163. 163. 30 35. 30 35. Bozorlaring bersin, katta rahmat.